Oston Urunov transferi mojarası devam etmoqda. İstiklal bosh murabbiyi. Oston Urunov bizga kerak emas deb aytmaganman. Men Urunovni Osiyo Chempionlar Ligasidan beri kuzatib kelgandim. Abbosbek Fayzullayev MLS klubi taklifini rad etdi. Assalomu alaykum, millionlar o'yini ishqbozlari. E'tiboringiz markazida muhim yangiliklar bilan Champion kanali. Qadrdon va qadrbaland do'stlar, bu yangi kanalimizni qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda muhim. Har biringizning obunangiz, izohlaringiz va bosqin likingiz tufayli biz bundan da ajoyib kontentlar chiqarishimizga ilhom beradi. Shunday ekan bizni qo'llab-quvvatlab, bu yangi kanalimizga mehmon bo'lgan barchangizga rahmat. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Tehronning Istiqlol klubida Oston Urunovning transferi sababli kelib chiqqan mojaro davom etmoqda. Bir necha kun avval Istiqlol bosh murabbiyi Javod Nekunam va klub vitse-prezidenti o'rtasida Oston Urunovning transferi sababli mojaroga borishgani haqida xabar bergan edik. Javod Nekunam Sanat Naftga qarshi kechgan uchrashuvdan keyin matbuot anjumanida yana bir marotaba Oston Urunovning transfer bo'yicha izoh berdi. Urunov bizga kerak emas deganimni isbotlab bering. Ayrim bir shaxslarda audio spot bor edi-ku. O'sha audio xabarni ommaga ko'rsatinglar. Ko'raylikchi, kim Urunov bizga kerak emas degan ekan. Men Oston Urunov va yana ikkita eronlik futbolchini jamoaga qo'shib olish kerakligini ko'p marotaba aytgandim. Urunovning va ikki eronlik futbolchi menga kerak edi. Urunov transfer bo'yicha hech qanday harakat qilmadik va u Persepolisga yo'l oldi. Shuningdek, mahalliy jurnalist Jaloliddin Masharipov Istiqlol safiga kelib qo'shilganidan so'ng, Oston Urunov variantidan voz kechilgani haqida savol bergandi. Javod Nekunam jurnalistning savoliga quyidagicha javob berdi. Osiyo Chempionlar Ligasidagi Navbahor Nastaji o'yinidan keyin Urunovni sotib olishimiz kerak degandim. Bunga 6 oy bo'ldi. Mavsum yakuniga ko'ra Ostonning Navbahor bilan shartnomasi tugashi va biz ushbu o'yinchini o'z safimizga qo'shib olishimiz kerakligini iltimos qilgandim. Ostonning shartnomasi uchun 200 ming AQSh dollaridan ko'proq sarflashimizdan qat'iy nazar, men ushbu futbolchini o'z safimizga qo'shib olishimiz kerakligini aytgandim. Rasman xat jo'natgandim ham. Masharif esa erkin agent edi va biz uni o'z safimizga qo'shib oldik dedi bosh murabbiy. Abbosbek Fayzullayev MLS klubi taklifini rad etdi. O'zbekiston terma jamoasi va CSKA klubi hujumchisi Abbosbek Fayzullayevga MLSdan taklif kelib tushgan. Sports.uz'ga ma'lum bo'lishicha, St. Louis klubi futbolchimizni o'z safiga qo'shib olishni istagan va unga taklif bilan chiqqan. Biroq Fayzullayev bunga rad javobini bergan. Legionerimizning ushbu yozda katta ehtimol bilan Moskva klubini tark etishi kutilyapti. Qadrli futbol muxlislari, yangiliklarimiz sizlarga manzur keldimi? Agar sizga zarracha manfaatli bo'lgan bo'lsa, keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib ketsangiz, bizga katta motivatsiya bergan bo'lasiz. Biz sizlar uchun ishlashdan charchamaymiz. E'tiboringiz markazda Champion kanali bo'ldi. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.